Ассаламу алейкум. Телеканалымыз тоғырдан тоғыры эфирлеріні давам еттірады. Одам хаманарцыге куникеді дейшеді. Біз бүгінге вазиетке куникепізмі? Жауабы өзімізді. Жәмиетнің фаол қысмы ақлы тафакуры ва амалей фаолиеті білән өзіні бұл күрәшке сафар бар еткен. Умман, бүгін хар бірміз ұшбу вазиетті мавжуд тартып, қойдаларге амал қылышымыз білангені файдамыз тегеші мүмкін. Бұл көйт 19 күндәлік дәсуыры. Дәсләп, көйт білән бағлық, үртіміздегі вазиет құсысыда, айны дақиқы кетші олынген рақамлар құсысыда. Сауылықны сақылаш вазірлігі келтірген малыматларге көрі, үртімізді вирус білән кесәлләнгелер соны 29,057 нафарыны, соғайгелер 20,059 нафарыны вафат еткелер есі 181 кішіні тәшкіл етмақты. Коронавирус білән күрашты қалқыра тәжірібі мамлекетіміз олым ва мұтахайсыларының тәвсиелеріні инобетке олып чөрілер көрілмақты ва айны жарайонды өзіге қос бір тәжірібі қам еғылды. Шфокорларымыз қар бір беморының қайотке қайтшы үчін бар мақараты, жасараты, имконятын ішке солмақты. Албатты бұнды қаржылік мұтахайсыслар білән дәсләп онлайн тәрзі қазіргі күндесі олар үртімізге келіп өз білімлері білән ортақлашмақты. Бүгін Россияның нүфузлі пульмонолог, реаниматолог, анестезиолог, кардиологлары дәставал Зангиотадаге юқымлі кесәліклер шифоханасыда болып, о ерді ератілген шароитлер білән танышты. Қатли диабетке чәлінген, коронавирус кесәліге чәлінген, кесәлікке қалықы davolash tavsiyasini belgilash mumkin. Yoki bo'lmasa yurak xastaligiga chalingan, yo bo'lmasa pnevmoniya bilan koronavirus. Bularga pnevmoniya qanaqa tafovut qilish mumkin? Qaysi usulda? Yoki bo'lmasa reanimatsiyaga tushgan kasallarni qanday davolash taktikalari bor? Ularni davolash taktikalarida o'zgarishlar qanaqa? Eng muhimi ambulator sharoitda, uy sharoitida koronavirusga chalingan bemorlar qanday davolash kerak? Qaysi dori vositalari keng miqyosda qo'llanish kerak? Keltirilgan ma'lumotlar shu narsa ko'rsatyaptiki, bizning respublikamizda ambulator sharoitda, uy sharoitida davolanayotgan bemorlar to'g'ri davolanayotgan ekan. Rossiya tajribasi shu narsani ko'rsatibdi. Сегодня у нас состоялась замечательная. Bugun bizga ajoyib uchrashuv tashkil etildi. Shifoxonani ham ko'zdan kechirdik. U yerda koronavirusga qarshi kurashda juda yuqori tayyorgarlik ko'rilgan. Plakvinil haqida savol bo'ldi. Ha, COVID-19 ga qarshi qo'llash uchun uni Rossiyada ham yo'riqnomaga kiritilgan. Ammo kasallikning boshlang'ich davrida, ya'ni birinchi 5 kunlikda tavsiya etiladi. Erkin savollar va ularga javoblar tajriba almashda muhim, sababi COVID-19 hayotimizga yangi kasallik sifatida kirib keldi. Uning tarqalishi va qanday bartaraf etish yuzasidan turli qarashlar, taxminlar va xulosalar ko'p. Ammo aniq dalillarni yig'ish va shu asosda bemorlarni davolash kam yo'qotishlar bilan uning ustidan g'alaba qilishda muhim. Treningda bildirilgan ana shunday faktlar umumlashtirildi. Айны вазиетті мамлекетімізді коронавирус пандемиясыге қаршы күрәшке бар имконетлер сафарбар етілген. Хоразымның еңгі базар туманыда хам COVID-19 білан оғырынген беморларыны тәжірібі ва білімлі сағылықны сақлаш вазірлігінің көрсетмәлері сосыды даволыш епті. Туман тибиот бірләшмасының юқымлі кесәліклер болымыда хам беморлар шифа топып ойге қайтышмақты. Muassasada koronavirusdan davolanayotgan yangi bozorliklarning ham yaratilgan sharoitlar shifokorlar olib borayotgan muolaja jarayonlaridan ko'ngillari to'q. Shifoxonada koronavirusni davolashda ishlatiladigan 63 turdagi dori-darmonlar zaxirasi hamda kislorod yetkazib berish qurilmalari zaxirasi yaratilgan. Qalbim to'lib turibdi, chunki farzandim og'ir dardga chalindi. 3 kun behush yotdi. Ana shu urushlarda kecha kunduz joni bilan kurashib farzandim qaytarib berdilar. Cheksiz minnatdorman. Dunyo bo'ylab tarqalgan koronavirus pandemiyasi tibbiyot sohasi va shifokorlarning insoniyat hayotidagi o'rni va ahamiyati naqadar muhim ekanligini har qachongidan ham yaqqol namoyon etdi. Shu kuni o'z xizmat vazifasini a'lo darajada uddalab chiqqan navbatdagi shifokorlar guruhiga belgilangan oylik maoshlari, ustama haqlari hamda tuman hokimligi va boshqa tashkilotlar tomonidan ajratilgan rag'batlantiruvchi sovg'alar pul mablag'lari topshirildi. Bu kurashda shifokorlarimizning fidoyiligi, jasorati har bir inson ruhiyatiga katta tayanch bo'lmoqda. Bugun ular o'z hayotini xatarga qo'yib bo'lsa-da 24 soat odamlar sog'lig'i uchun xizmatda. Shu o'rinda oilaviy poliklinikalarning ish jarayoniga to'xtalamiz. Ularda tashkil etilgan mobil guruhlar esa tun-u kun hududlardagi fuqarolar bilan aloqada.
Айны пайты хамкеспым Сергели Туманадаги 11-й ойлави поликлиникадаги иш жарайоларны кузатмақты. Ва біз хозыр тоғырдан тоғыр эфирді Азима Киосова билан боғланамыз. Мархамат, Азима, сіз эфирдасыз. Рахмат студия. Ассаламу алейкум, хурматли телетамошабинлар. Біз хозыр Сергели туманы Чаштепа махалласыдаги 11-й ойлавий поликлиникадамыз. 20500 нафардан зиёт аҳолига хизмат кўрсатувчи ушбу поликлиникада 24 соатлик иш фаолияти йўлга қўйилган. Ассаламу алейкум, қизлар. Мана кўриб турибсиз, кун аллама-ҳал бўлишига қарамасдан бу ерда иш жараёнлари қизғин. Ta'kidlash kerak, ushbu poliklinikada ham mobil guruhlar faoliyati juda yaxshi yo'lga qo'yilgan, tartibli yo'lga qo'yilgan. Mobil guruhlar faoliyatida infeksionist, epidemiolog va umumiy amaliyotchi shifokorlar tuni kun aholi xizmatiga shay bo'lib turibdi. Biz hozir 7-avgust, bugun ya'ni 7-avgust 10:00 holatiga ko'ra qancha chaqiruv kelib tushdi, qancha murojaatlar keldi, shu bo'yicha savollarga javob olish uchun biz poliklinika shtabiga kirib kelyapmiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hormayla charchamayapsizlarmi? Mobil guruh faoliyati qanday tashkil etilgan poliklinikada? Bugun qancha chaqiruvlarga javob berdinglar, qancha murojaatlar bo'ldi? Shu bo'yicha biz savollarga javob olish uchun poliklinika shifokori Sirojnaka Jalilovga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Bizda poliklinikamizda 8 medsestra, 4 vrach call markaziga ajratilgan. Shulardan 3 medsestra, 1 vrach tungi navbatchilikda turamiz. Hozir bizga bugun kun davomida bo'lgan murojaatlar soni 445 ta xonadonga biz telefon qilib, ularni ahvolidan so'radik. 12 ta murojaat bizga bo'lgan. Ular telefon qilib murojaat qilishgan ular. 86 ta biz COVID bilan kasallanganlarga hozir uy sharoitida davolab nima qildik. Uning ichida sog'ayganlar ham bor. Bizda poliklinikamizda o'sha og'ir ahvolda kelgan kasallar uchun xona tashkil qilingan. Mana shu xona. Mana ko'rib turganingizdek, hurmatli teletomoshabinlar, mana bu xonada og'ir ahvoldagi bemorlarga sun'iy nafas yetkazib beruvchi uskunalar o'rnatilgan. Bu uskunalar bilan mana shu uchastkadagi og'ir ahvoldagi bemorlarga xizmat ko'rsatadi, to'g'rimi? Bir kunda nechtalab kelyapti bemorlar bu yerga? Xo'p, bir kunda bugun kun davomida 2 ta kasal bizga murojaat qildi. Mana shu yerda adishka bilan kelgan kasallarimizga kislorod kondensatori yordamida havo yetkazib berish nimasini berib, bu yerda birinchi yordamni berdikda, keyin kerakli joyga, ya'ni statsionarga yubordik bu kasallarni. 2 ta kislorod kondensatori berganmizga i bitta dona pulsoksimetr bergan. Bu pulsoksimetr yordamida o'pkani tiriklik sig'imini aniqlaymiz va bemorlarni pulsini aniqlaymiz. Bu aspob yordamida. И birinchi yordam uchun dorilar ham ajratilgan. Shu kelgan og'ir kasallarga 2 ta kasalga vaqtinchalik yordam berishimiz uchun sharoit qilib berishga bizga. Sirojnaka, dorilar yetarlimi? Dori-darmon vositalari. Dori-darmon vositalari hamma narsa yetarli. Hozircha bizga berilgan nimalarda birinchi yordam ko'rsatishimiz uchun bemalol kasal kelsa yordam bera olamiz. Poliklinika sharoitida. Tasavvur qiling, uyda davolanayotgan bemor sizga murojaat qildi. U o'rta og'ir ahvoldagi bemor. Siz qanday yordam berasiz? Mobil guruhdan borib? Xo'p, mobil guruhdan borib, biz bemorni oldiga borib, ular bilan gaplashib, shikoyatlarini so'rab, ularni holatiga qarab kerak bo'lsa, mana shu pulsoksimetrni olib borib, ularni o'pkasini kislorodga to'yinganlik darajasini aniqlab, shunga qarab ahvolini aniqlashimiz mumkin. Yengil darajada 95 dan 99% gacha bo'lsa bu yengil daraja, 95 dan 93 gacha bo'lsa, demak
o'rta og'ir darajadagi bemorlar bo'ladi. Mana shu darajadagi bemorlarga biz uyga borib, temperatura agar chiqib turgan bo'lsa, temperaturasini tushirishga harakat qilamiz. U yerda dori vositalaridan ularga tavsiya qilamiz, gidroksixloroxin, ya'ni plakvinil dorisini beramiz bizga. Shu dori ajratilgan mana shunaqa bemorlarimiz uchun yordam berish uchun agar kerak bo'lsa, ularni olib borib Sergel tumanida tashkil qilingan filtr, ya'ni birlamchi kasallarda saralash poliklinikasi tashkil qilingan, ya'ni bizda 13-chi poliklinikamizda o'sha yerga olib borib, yotqizib, ularga kerakli muolajalarni yanada ko'proq dorilar bilan ta'minlanganda shu muolajalarni ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Frajnaka hozir ko'ryapmiz, bitta vrach uchta hamshira ishlayapti. O'zi odatda shunaqami, bitta vrach ishlash kerakmi poliklinikada? Xo'p, kechki paytga haqiqatan bitta vrach ajratilgan, uchta medsestra ajratilgan, i bitta agar vizov bo'lsa, biz bitta medsestra i men vrach borib kasallarga xizmat ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Ikkita medsestra betta qolib, keyingi qo'ng'iroqlar, ya'ni murojaatlarni qabul qilib, ularga tavsiyalar berib turadi. Hurmatli tomoshabinlar, mana ko'rib turibsiz, mobil guruhi faoliyati bilan yaqindan tanishdingiz 11-chi oilaviy poliklinikadagi. Biz keyingi dasturlarimizda boshqa tumandagi, shahrimizning boshqa tumanlaridagi boshqa oilaviy poliklinikalardagi ana shunday jarayonlar bilan sizni tanishtirishga harakat qilamiz. Bizda hozircha shular. Dilovar Yoqubova. Asima Rahmat, real jarayonlardagi reportaj uchun haqiqatan ham vaqt allamahal bo'lib qoldi. Ko'rib turganingizdek, tibbiyot xodimlari ish jarayonida uy sharoitida davolanayotgan bemorlarning kunlik ahvolini monitoring qilish, zarur muolajalarni tayinlash, tibbiy ko'rsatmalarni berish ham mana shu mobil guruhlardagi mutaxassislar zimmasiga katta mas'uliyat yuklaydi. Demak, bugun ham kameralarimiz o'z Expo markazidagi maxsus taqsimlash joylaridagi holatni muhrladi. Ushbu taqsimot markaziga bir kecha kunduzda 80 ga yaqin bemorlar keltirilmoqda va ma'lumotga ko'ra bugunga qadar ancha kamaygan ularning soni. U yerda ko'ngillilar kutib olib, tibbiyot xodimlari qo'liga topshirishadi bemorlarni va bemorlar hamda tibbiyot xodimlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Markazda ish o'ta mas'uliyatli va oson emas. Bunga avgust jaziramasi va maxsus kiyimlarni qo'shadigan bo'lsak, o'zgalarga yordam berish istagining mohiyatini anglab yetasiz. Tungi smenadan chiqqan tibbiyot xodimlarimizga oylik maoshlarni tarqatishni boshladik. Kasamiz kun davomida 24 soat faoliyat olib boradi. Shifokorlarga 1 milliondan, hamshiralarga 665 mingdan, volontyor va sanitarlarga kunlik 335 mingdan pulini har kuni kun davomida berib boriladi. Hozirgi paytda qarab chetda qarab o'tirmasdan shotga o'zimiz ko'ngilli sifatida yordam berish uchun keldik. Volontyor so'zi quloqqa g'ayrioddiydek eshitiladi. Aslida bu so'z mohiyatan mentalitetimizga xos bo'lgan. Og'ir kunlarda bir-biriga yordam qo'lini cho'zish istagi bilan bog'liq. Tibbiyot xodimlarini o'zining professional burchini bajarishi uchun aynan shu ko'ngillilarni ishi juda katta yordam beradi. Mana oddiy dori-darmonni olib kelib berishdan tortib, mana shu yerdagi chiqindilarni ochib ketishgacha bo'lgan jarayonlarni barchasi shu yerga ko'ngillilar kelgan turli joylardan. Bular hokimiyat vakillari ham, bank vakillari ham vazirliklardan kelishdi, o'qituvchilar kelishdi. Bular shu ko'ngilli bo'lib ishlab berishyapti. Oylik ish haqlarini uzluksiz berib turishida bank xodimlarining mehnati behoyoz bo'lyapti. Bu zanjir hammasi bir-biriga bog'lanib ketgan. Yoki mana har bitta bemorni bu yerda kutib olib, uni olib kirib qo'yish ham bu kichik bir jarayon. Balki bunga 30 sekund, 40 sekund ketar, lekin birinchi kutib olgan insonni qanday kutib olishidan shifokorning qo'liga topshirgancha bo'lgan jarayon keyinchalik bemorni tezroq tuzalib ketishiga ham omil bo'ladi. Albatta, bunday sinovli kunlarda hamjihatlik hamma narsadan ustun kuch ekanligini ko'rsatmoqda. Biz bugungi pandemiya davrida har qanday fors major holatiga tayyor turishimiz kerak, jumladan favqulodagi vaziyatlarda ham, chunki bundan hech kim kafolatlanmagan. Andijonda shifokorlar, Milliy gvardiya va ichki ishlar xodimlarini shunday vaziyatga tayyorlash maqsadida o'quv amaliy mashqlari tashkil etildi. Ya'ni shifoxonada og'ir kasallarga qanday yordam berish, qutqaruv payti nimalarga e'tibor qaratish bo'yicha.
Коронавирус пандемиясига бевосита боғлиқ бўлган жойларда жами 2319 нафар тиббиёт ходимлари жалб этилган. Шундан 773 нафари врач ва 1546 нафар ҳамшираларни ташкил этади. Фавқулодда ҳолатлар учун шифокорларни тайёрлаш бўйича алоҳида рўйхати шакллантирилмоқда. Врач ҳамда ўрта тиббий ходимлар ўқитиб тайёр қилинган захирамиз бор. Ҳозирги кунда 500 дан ортиқ врачларимиз COVID kasalligida davolash, reanimatsiya qilish bo'yicha o'qitilyapti hozir. Hamma vrach, uni mutaxassisligidan qat'iy nazar. Hammasi COVID-19 ga davolash hamda boshqa muolajani qilish bo'yicha o'qitilyapti. O'quv mashg'ulotlarda o'tkazilib, bu kasallarga yetarli darajada va tezda yordam ko'rsatish maqsadga muvofiq. Hamma sharoitlar tayyorlangan. Bu kasallikda asosiy kislorod yetishmovchilik sababli hamma xonalarimizda kislorod moslamalari bilan 100% ta'minlangan. Bugungi kunda to'g'ri davolanishda eng maqbul yo'l bu shifokor ko'rigasida real ahvolga qarab sog'ayishdir. COVID-19 shunday bir virusga yuqtimi shifo topishda vaqtni boy bermaslik kerak. Shu davrda pnevmoniyaga chalingan bemordan bir savol bo'ldi bugun. Endi bu kasallik bir umrga men bilan qoladimi? Uning asoratlarini davolash mumkinmi degan. Pnevmoniya bu koronavirusgacha bo'lgan davrda ham bo'lgan. Qayta tiklanish jarayoni bor. Tabiat shunday yaratganki, bizning organizmimizda qandaydir o'zgarish kelsa, biz uni organizmga kelgan o'sha o'zgarishdan keyin tiklanishga yordam bersak, ya'ni ruhan, ya'ni ijobiy yondashib, tetik bo'lib turib, u bilan birga sog'lom ovqatlarni iste'mol qilgan holda yengil jismoniy faollikni olib borib va biz yengib chiqishimizga va bu kasallikdan forig' bo'lishimizga ishonch hosil qilib, barcha shifokorning tavsiyasi asosida reabilitatsiyani olib borsak, kimdadir 1 oyda, kimdadir 3 oyda, kimdadir 6 oyda sekin-asta organizm orqaga tiklanadi. Keyin ko'pchilik uyda puls oksimetr olishganda kuzatishadi, saturatsiyam baribir 100% gacha chiqmayapti deb. U birdaniga chiqmaydi. Inson organizmga vaqt berish kerak. Sekin-asta tiklanish uchun imkoniyat va sharoit yaratish kerak va albatta bitta narsani unutmasligimiz kerak. Inson ruhan tetik bo'lib, shu sog'lom bo'lib ketishiga ishonchgina bu kasallikni yengib chiqishga sharoit va zamin yaratib beradi. Albatta to'g'ri davolansa har qanday kasallik orqaga chekinadi deyshadi. Shuning uchun bugun har birimiz tojdor virus haqida unga qarshi kurash bo'yicha to'la tasavvur hamda tushunchaga ega bo'lishimiz kerak. Umuman hozirgi sharoitda sog'lom turmush tarziga rioya qilib, albatta yengil bo'lsa ham jismoniy mashqlarni bajarish zarur. Masalan, aynan pnevmoniyada o'pka mashqlarini bajarish muhim, chunki yallig'langanda nafas olish jarayoni qiyinlashadi. Qanday qilib? Oddiy mashqlar orqali. Birinchisi bu yurish. Mana shu bemor odam ham hadib o'rinda yotsa ham, mana shunda yotgan holati gipostatik holatda ham pnevmoniya rivojlanib ketishi mumkin. Mana shuning uchun ham biz har doim aytamizki, bemorlar holatiga qarab, mana shu to'shagini oldida ham oddiy yengil jismoniy mashqlarni bajarish mumkin bo'ladi. Masalan, oddiy qo'llarni yonga, tepaga ko'tarish jarayonida ham chuqur nafas olib, qo'llarni tushirganda mana shu nafasni chuqur chiqarish, bir pas uni ushlab turish, mana shuni o'zi ham mana shu o'pkani birozgina harakatlanishiga yordam beradi. Bemorni kuchi yetgancha holati bor bo'lsa, albatta hovlini ham aylanib, sekin mashqlar bilan, biz hech qachon ularga tez yuring, yuguring demaymiz. Sekin shu piyoda yurish bilan ham, sekin-sekin yurish bilan ham mana shu organizmga kislorod kelishini, qon kelishini ta'minlashimiz mumkin bo'ladi. Agar o'pkada yallig'lanish jarayoni bo'lgan paytda bo'lsa, shifokor bilan maslahatlashgan holda maxsus nafas mashqlari bor. Ya'ni mana shunday bemorlar chuqur nafasni olgan holda, bu nafas olishda albatta ko'krakdagi mushaklar, yelka mushaklari, to'liq qorin mushaklari to'liq ishtirok etish kerak. To'liq nafas olganimizdan keyin bir pas mana shu joyda ushlab turishimiz kerak. Va keyin oxirigacha mana shu oxirgi o'pkani o'sha alveolasiga borib, niyam to'liq chiqarib tashlashimiz kerak bo'ladi. Ana shundan keyin bu mashqlarni kuniga 4-5 marta takrorlash mumkin bo'ladi. Faqat shifokordan maslahatlashgan holda.
Бүгін бір қарышты вазият барқары орлашмақты, чүнкі беморлар соғай әпті, лекен менявсіз олым қолатлар хам күзәтіл әпті. Бүгінгі күнге қадар 181 кіші вирус файлы хайоттан көз юмді. Бұ албатта расми малымат. Вафот еткерлерінің аксарияты уйды, кесәлікіні өткезіп, оғыр ақболды реанимацияге келіп түшкен фуқары олардыр. Соғылығыны сақлаш вазірлігі томаныдан стационарге түшкен беморларының кесәлік тарихы бойчы ретроспектив тахлилини ўтказиш тўғрисида буйруқ қабул қилинди. Бунинг учун ишчи гуруҳлар тузилади ва улар охирги бир ой ичидаги вафот этганларнинг сабабларини ўрганиб чиқилади ҳамда ҳозирда бугундан, яъни жараёнлар бошланди. Бугун марказий штабда мутахассислар бу борада таҳлиллар ўтказишди. Бір беморны клиник тарихыны, кесәлік тарихыны ештіп, дәлелерге сүйенген қолды фікір үйрітәйлік. Мархамат Дәксізақ. Бұ беморымыз 63 яшты болгәлі. Ақырғы 10 ел давамында қантли диабетінің ікінші түрі білен кесәлінгәлі. Бұндан ташқары оларды яндаш кесәліклерден гипертоник кесәлік, ікінші басқышта, ікінші дәрәжеде ва 4-ші хав дәрәжәсі де болген ва семізлік бірінші дәрәжеде. Бұ 63 яшлы беморымыз 22 июл күні өзләрді тана хароратының ашышы, біраз йотал, дармансызлік, халсызлік білен без өтеленгәлер ва өзләріні айләві бір таны шифақарларыға мұрагат қылгәлер. Бұ атаханны назараттан өткізген эпидемиологик анамнезіні сұрыштырып, Атаханге бұл кесәлік қаттан өткерлігіні өзлігіче гуман қылышкен. МСКТ-ді өткерлерді ікі тамалымы интерстал пневмония ташқисы білен нәтижелер алынген. Өткер тұқыбасыны 50-60 фаизы зарарланген бұген ұша 22 июл санасыды. Бұ ерді осмы ұқуылларге қошылген витаминлар, иофилин, гармон препаратлары ва 3 түрдегі антибактериал дава муалачалары болген. 3-ті антибиотик ва қанны ивішіні, яғни сүйілтірадген дарыларыны хам 3 хыл түрі бараварыге бұйырылген. Ахваллары яқшылашмаген, оларды өткір хава етішмөлчілік белгілері пайда болген. Юрек ұрышлары саны 30-дан ашып кеткен, бұғылыш, нафас сықыш, хансыраш белгілері пайда болген. Ва олар қошымче рентген МСКТ муалачасыны ташқислаш үчін өткізішкен. Нәтижеді МСКТ-ді ахвал яқшыланыш орныге өпкенің енді 70-80 фаизы зарарланғаны ва бұ жарайон кенгейіп кеткерлігі аян болген. Ковидге ихтисослашкен клиникаге алып барылген, ятқызылген реанимация бөліміге зудлик білен суни нафас алыш аппаратыге өткізілген, лекен шифакарларының жүді хам көп ұрынышыға қарамастан отахан вафат еткерлер. Қар бітті, юқары тәкітілеген факторлар біргәлікті бұ фатал халатке оп келді деп ойлымызы. Мана көріп тұрыпміз ки, кесәлік тарихыны тахлил қылгенде, бірінші қадам, мана шу, яндаш кесәлік, қантли диабетні назарда тұтмаген халда, онге етерлі муаладжи қылмаген халда, яндаш юрек кесәлігі, яни артериал гипертензияны, 12-ті дары беморге тавсия қылынген, лекен 13-ді бітті хам бан басымны чүручі дары назарда тұтылмаген. COVID-19 uning tarqalishi va qanday bartaraf etish yuzasidan turli qarashlar, bugungi kunda taxminlar va xulosalar ko'p. Agar biz o'z vaqtida murojaat etib, to'g'ri davolansak, o'ylaymizki, yo'qotishlar ham kam bo'ladi. Bu COVID-19 kundalik dasturi edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.